Bolang shu yerda. 2 kunda hujjatlaring tayyor bo'ladi. Anu kuni kelib, bolamni qaytarib bering. Doniyor aka menga kerak emas deganda. Men unga yo'q degandim. Biznes rejangizni o'qib, rost hayron qoldim. Meni qiziqtirib qo'ydingiz. Yo'l, birinchi choy ichib olgin. Bono, keyin gaplashamiz. Kim ekan? Gapni aylantirmasdan gapir. Sen sop qo'ydingmi? Xami yoki yo'qmi? Sani ham, bolangni ham tiriklayin ko'maman. Sizga ism familiyasini, bolani ko'rinishi, qayerda qachon yo'qolganini aytib turibman-ku. Shuni o'zi yetmaydimi? Degan erkakni olib kelishga. Dadamga xiyonat qilishga uyalmaysizmi? Chaqaloq ovozi eshitilyaptimi? Ha. O'zingni bos qizim. O'zingni bos. Hello. Ha, yuklarni ortishda avval o'zingiz tekshirib olsangiz kerak-a? Ha. Bahodir aka. Ruslarni bir maqoli bor. Daveray, no proveray deyishgan. Shunga amal qilamiz-da. Chaqaloqni ovozi eshitilyaptimi? Ha. Molboqar oilasi ko'chib kelgandi. Shuni yosh bolasi bo'lsa kerak. Uyda qolmasin deb olib kelgandir-da. E'tibor bermaysiz endi. Yuring, mollarni ko'rib tinchlikmi? Nimaga kayfiyatingiz yo'q? Hammasi yaxshi. Kecha qizim bilan biroz tortishgandik. Nimaga? Tinchlikmi o'zi? Ha, sizni uyda yurganingizni ko'rib, jahli chiqdi. Yangi ishchi oldim, demadingizmi? Aytdim. Lekin qizim yosh bola emas. Hammasini tushunadi. Bir tomondan balki u haqdir. Munosabatlarni to'xtatarmiz. Nimaga? O'zingiz bilasiz. Erim o'lganiga yarim yil ham bo'lmadi. Boshqa erkak bilan o'zingiz tushunasiz. Balkim qizingizga yotig'i bilan tushuntirarsiz. Har holda katta qiz tushunsa kerak. Yoki siz o'zingiz ham meni hayotimdan yo'q bo'lishni xohlaysizmi? Bilmadim. Ba'zida xullas, mayli. Esizdan chiqaring. Mayin qara onasi? Nima bo'ldi? Oyim bilan gaplashdingmi? Gaplashdim. Xo'sh, nima dedilar? Bola bilan o'zing bo'lsang mayli dedilar. Lekin shunda ham u kim bilib qolmasin deb aytdilar. Voy. Mancha. Dada so'ylab gapiring. Qana qilib sizga aytaman? Ya, san hali mani aytmasdan
O'zing bilan bolalarni yetding bo'ldimi? O'zi shuni ham zo'rg'a aytdim. A bolalarni maktab, bog'chasidan ro'yxatdan o'tish kerak-ku. Ish qilib oyim, Irina ham propiskaga qo'ymaysanmi deb aytdilar. Nima deysham bilmay qoldim. Ha, etmadingmi? Vaqtinchalik qo'yib turaylik. Branchga joylashib olsalar, keyin chiqib ketadilar deb aytmadingmi? Xalim aka, keling, undan ko'rsa o'zingiz akingizni ro'yxatiga vaqtinchalik turib qo'ya qoling. A? Mana bu yalamaychiki. Bo'ldi. O'rgildim o'sha kinda. Qayerga ketyapsiz endi? Bu uyga sig'mayotgan ekanman. Shuni oxiroq aytmaysanmi? Bo'ldi, ketdim. Uyg'ularingga yetib qo'ygan. Endi qaytib kelmas ekanlar degan, tushundingmi? Hoy, to'xting, shoshmang. Bore. Shoshmang dedim. Oyi. Man. Nafosat bilan ajrashmoqchiman. Nima? Ajrashmoqchisan? Nechuk? Endi xayolingizga keldimi? Oldinroq ajrashishing kerak edi. Aytgandimi? Buning hech qachon bizga el bo'lmaydi, to'g'ri kelmaydi degandimi? Mayli, oyi. Qo'yin endi. O'tgan ishga salovat. Lekin u ham shuncha yil sabr qildi. Yaxshimi? Yomonmi? Har kunimda chidab yonimda bo'ldi. Chidaydi-da. Yetim boshiga shundoq xonadonga tushganidan keyin. Oyi. Mayli. Nima bo'lganda ham o'zini umrini eng gullagan paytini biz oilamizda o'tkazdi. Bo'lsa bordir. Lekin mana shu ayolingga hech ham meni ko'nglim tortmagan. Oyi. Sizga o'zi kim ko'ngingizga o'tirgan? Meni ko'nglim tortganlarni seni ko'ngling tortmagan. Birortalaring meni aytganimni qilmadilaring. Oyi. To'xta. Ko'zlarimga qarab aytchi. Humoyin seni bolangmasa, uni axlatxonadan topib olganlaring rost, a? Shuning uchun ajrashyapsizlar, to'g'rimi? Aytgandim, a? Bilgandim. Onani ko'ngli sezadi-da. Xotiningni ayyorligini boshidan bilaman. Man uni. Axlat qutisidan topib oldim. Bu yerda nafosatning aybi yo'q. Shuncha yil. Oilamizda farzand bo'lmaganligini sababchisi faqat nafosatmas. Biz harakat qildik, doktorlarga bordik. Bormagan joyimiz qolmadi. Afsus, taqdir ekan. Mayli, shunaqasi ham bo'ladi, bolam. Yulduzlaring yulduzlaringga to'g'ri kelmagan. Xotining o'zi qisir tug'maydigan. Boshqasiga uylansang, bir deganda farzandli bo'lasan. Yo'q, oy. Bunda nafosat aybi yo'q.
hammayim. Ben de ekim. Kavoy, bu hakikat. Bolam, bolishi mumkin emas. Yaxshilab tekshirtir deyman. Oye. Hamma joyga borib tekshirtirib ko'rdik. Hamma doktorlarni javobi bir xil. Aybmanda. Bolam, sen siqilma. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Yaxshi bo'ladi hammasi. Yaxshi bo'ladi. Bu narsalarni o'ylama. Hali chet elga borib davolatib kelamiz jo bo'lmasa. Oya. Oya. Oilani vaqti to'liq bo'lishi uchun farzandning o'rni juda katta ekan. Shuning uchun farzand qayerdan kelishdan qat'i nazar. Biz shu vaqtni his qilib ko'rmoqchi bo'ldik. U axlatdanmi yoki bo'lmasam bolalar uyidanmi? Biz oilamizni mustahkam bo'lishga harakat qildik. Saqlab qolishga harakat qildik. Lekin iloji bo'lmadi. Singan idishni qanchalik yamashga harakat qilmaylik, u baribir siniqligicha qoldi. Humoyaning taqdiri nima bo'ldi? U onasida qoldimi shunda? U biz bilan qoladimi? Yo'q. Humoyin. Endi yo'q. Nima? Uni o'g'irlab ketishibdi. Nima? Qanaqasiga? Kim o'g'irlaydi? Ising joyidami? Voy, nafosat ishga kirgan ekan. Humoyinni esa xolasiga tashlab ketgan ekan. Humoyinni ko'chada kimdir o'g'irlab ketib qopti. Hoynahoy. Humoyinni o'zini onasi bo'lsa kerak. Onasi? Nimalar deyapsan? Axir uni axlatxonadan topganman degandingku. Gapiraman desam gap ko'p. Siz bilmaydigan ko'p narsalar bor. Keling. Menga hozir biroz vaqt bering. Sal o'zimga kelib oling. Keyin sizga hammasini tushuntirib beraman. Jon bolam, nima qilib bo'lsa ham Humoyinni topgin. Men uni nevaram deganman. U meni nevaram. Qayerdan bo'lsa ham Humoyinni top bo'ladi. Ye. Assalomu alaykum. Kuttirib qo'ymadimmi? Yo'q, hech qisi yo'q. Shu sizga bir iltimosim bor edi. Mashina hayda olasizmi? Ha. Haydayman. Yuring, biroz tunovga pastga tushib kelamiz. Xo'p, qani ketdik. Ye, uzr. Hozir. Ana bo'ldi, ochildi.
Qiz bilan uchrashdingmi? Nima qilaman uchrashib? Oyimga yoqsa bo'ldi-da. Axir yashaydigan sansan-ku. Aka, menga tinchlik kerak. Yashaydigan men emas, onam. Menga tegishmasa bo'ldi. Qo'ying, shu to'y temasini. O'zidan gapiring, nima gapdi o'zida? Ha, kayfiyat yo'q. Jiyanim, kenayim yaxshimi? Ha, yo'q. Afsuski, yaxshi emas. Hammasi rasvo. Xullas, charchadim. Nimaga? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Iya. Jin ursin. Erkinjon? Eshitaman, Akrom aka. Asabiylashmang. Yo'lda asabiylashish yomon hodisalarga olib kelishi mumkin. Xo'p. Anchadan beri mashina haydamagandim. Shunga ko'nikishim salqiyroq bo'lyapti. Hech qisi yo'q. Hali ko'nikib ketasiz. Turklarda bir gap bor-ku axir. Sakin ol. Sakin, sakin. Qoyil. Mana shu kelayotgan qayrilishda to'xtata olasiz. Shu yer bo'ladi, Makrom aka. Qani, Erkinjon, yuring men bilan. Yo'q, Akrom aka, o'zingiz kirib chiqa qoling. Men shu yerda kutib turaman. Unda mashinada kutib turasiz. Ha, aytgancha, kechagi tushlikning puli qancha bo'pti? Qo'yavering. Yo'q, unaqasi bo'lmaydi, Erkinjon. Biznesda qo'yavering degan termin yo'q. Birinchi qoida ko'ngil bo'shlik, tanish bilishlikni unutish kerak. Tushundingiz-a? Tushundim, Akrom aka. Tushundim. Mayli bo'lmasam. Kechirasiz, direktorning xonasi shu yerdami? Ha, shu yerda. Rahmat. Kechiras. Hozir direktor xonasiga kirib ketgan bor ekan. Taniysizmi? Yo'q, bilmadim. Balkim ish yuzasidan kelgandir. Ha, rahmat. O'ylab o'tirasan, Murto. Shartta yerga tegib olgin. Odamlarni gapi bilan ishing bo'lmasin. O'zing uchun yashagin. Instagramda odamlar atayin shu narsani uyushtiryapti. Bilasanmi nimaga? Chunki bu odamlarni e'tiborini tortadi. Sani hayoting esa tayyor kontent-ku. Bu senga juda ham katta foyda beradi. Bolalarga nima deb tushuntirishni bilmayapman. Ayniqsa katta qizimga. Shuning uchun ham Jonibekka boshqa ko'rishmaganimiz ma'qul dedim. Xo'sh, u nima dedi? Nima ham dedi? Yaxshilab o'ylab ko'ring. Niyatim jiddiy dedi. Bo'ldi unda, qizingga yotiq bilan tushuntir. Bir o'zimga og'irlik qilyapti. Endi erkak kishi bo'lish kerak uyda, yordam berish kerak edi, siqilib o'tirasanmi? Tushuntirgin. Voy. Uning ustiga ancha yoshmandan. Kichkina. Shu ham shu bo'ladi deya. Odamlar noto'g'ri tushunadi. Ey, o'rto,
Sanki nima bo'ldi? O'zing shunaqa narsalarni shov-shuv qilib yurarding-ku. Mana senga tayyor kontent. Ishon menga, sen Instagram'ı aniq portlatasan shu tema bo'yicha. Charchab ketdim. Qimmat aka, juda ham qimmat so'rayapsiz. Endi tayyor biznes, yurib turgan narsa. Qolaversa, siz o'zingiz taklif bilan chiqdingiz. To'g'ri kelsa, marhamat. Uyog'ini o'zingiz bilasiz. Uzr aka, sal qimmatli qilarkan. Biz kelishamiz deb o'ylagandim. Mayli aka. Nasib qilmagan aka. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Xo'p. Mayli, sog' bo'ling. Kechirasiz. Bu qiz sizlarda ishlaydimi? Ha, praktikaga kelgan. Yaxshi kadr menimcha. Buni olib qolamiz. Bunaqa kadrlar bizga kerak. Kerak. Bunaqa qiz hammaga kerak. Mayli, xo'p, yana ko'rishamiz. Mayli, yaxshi yetib oling. O'rtog'im kelish kerak edi. Good morning. This is an announcement. O'shani kutib turdim. Da, kelib qolsa kerak. TOM 1 2 3 to Rome. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aeroportga qayerdan kirsa bo'ladi? Yaxshimisan? Esom aka oldim. Tuzumisan? Qiynalmadingmi? Sekin. Nima xayol surib turibsan, o'rta? E'tibor qilma. Tinchlikmi? Bu yerdan to'g'ri yurib, keyin o'nga qayrilib ketasiz. Rahmat. Qorning ochmadimi? Yo'q. Yur, mana qornim ochdi, bu narsa yeb kelamiz. Hozir o'rtoqlarim kelish kerak. Uyda hech kim yo'q. Uyda hech kim yo'qmi? Uyda hech kim yo'q. Hozir o'rtoqlarim keladi. Kalit menda. Agar ketsam, bir pasta telefon qilib, hamma yoni ostin-ustun qilishadi. Tezroq kalit topib ketib. Hech bo'lmasa, suv icha qoling. Bo'pti. Hozir olib chiqib beraman. To'xta. Amanam kiraman, shoshma. Nima? O'rtoqlarim kelishadi, deyapman-ku sizga. Xo'p. Suv ichaman, chiqaman. Bo'ldi. A ungacha kelmasa kerak. Kutib o'tirgandek. Ha, bo'pti, yuring. Ketdik. Mayli, yur, ishlaymi? Yura qol. Xullas, Madina. Qidirmagan joyim qolmadi. Sitoradan umuman kutmagandim. Balki Sidor qilmagandir bu ishni, Doniyor aka. To'g'risi, men ham xavotirdaman Sidordan. Unaqa odati yo'q edi. Doim menga qo'ng'iroq qilardi. Biron dardi bo'lsa, men bilan dardlashardi. Lekin bu safar na telefonimga, na xabarimga javob berdi. Madina, faqat menga to'g'risini ayting. Sidorani bolasi bormidi? O'qishimizda bir yigit bilan sevishib qolgandi. Undan homilador bo'lib qoldi. U yigit esa ayni Sitor tug'adigan payt nom-nishonsiz yo'qolib qoldi. Hech kim bilmaydi qayerga ketdi, nima bo'ldi. Sitor bo'lsa,
gap so'zlardan, dadasidan qo'rqib, bolani axlatxonaga tashlabdi. Rosa afsuslanib bolasini bir necha marta izladi. Qilgan ishidan rosa pushaymon bo'ldi. Lekin topa olmagach, umidini uzdi. Dadasi ham undan kechdi. Amakisi uyini tortib oldi. Va shaharda yolg'iz qolib ketdi. Hech kim ham yo'q edi. Oxiri o'zini joniga qasd qilmoqchi ham bo'ldi. Lekin men unga hayotingni davom ettir, men borman, Doniyor aka borla degandim. Demak, u paytda hali Sitora bilmasdi. Bolasini biz topib olganimiz, to'g'rimi? Xabar yo'q edi bu narsadan. Keyinchi, uni bolasini biz topib olganimizdan keyin sizga bu narsa dedimi? Bolam tirik ekan, o'rto. Eshityapsanmi? Tirik. Sen farzandingni topgan odam bilan yashab yuribsanmi hali? Lekin uni bolasi seni bolangligini bilmasmiding? Qayerdan bilaman, o'rto? Axir men uni hatto ko'rmaganman. Hatto yoshini ham so'ramaganman. Menga faqat ayolim va bolam bor deb aytgan bo'ldi. Yo, menga indamadi. Tushunarli. Mayli. Kechirasiz. Sizni ham vaqtingiz oldim. Yo, hammasi yaxshi Doniyor aka. Uzr. Mavruda mas'ul, lekin ish masalasi bo'yicha ishdan bo'shagandim. Shunga mayli, o'zingiz rahmat bermang. Sizni ham bu gaplar bilan boshingizni og'ritmang. Mayli. Shoshmay turing. O'zim sizni olib borib qo'yaman. Ha, oyim bilan ham gaplashib ko'raman. Agar hali ishchi topmagan bo'lsalar, o'zim sizga aloqaga chiqaman. Bo'ladimi? Xo'p. Rahmat. Endi ketdik. Dadasi keldingizmi? Tinchlikmi? Ertalab kelmayman deb chiqib ketuvdingiz-ku? Tushunmadim. Menga qara, senga er kerak emasmi? Unaqa deganim yo'q. O'zingiz ertalab xafa bo'lib chiqib ketdingiz, qovog'ingiz osib. Ertalab xafa bo'lib chiqib ketgandirman. Keyinchi ro'yxatga olishmasa olishmay qo'yursin. Tushundingmi? Hal qarab turgin. Ikki qavatli yuqurib sallom chiqib ketaman. Oyinam, ukinam afsuslanib qolishadi, ko'rasan. Ja, katta gapirasiz-da. Nima balo? Bugun ham kredit ko'p pul topib yordingizmi deyman, a? U sizdan ketib qopsiz. Onasi, menchi har doim qo'limda katta pullarni olib yurganman, tushundingmi? Ana ro'zg'ori ham qilib qo'ydim bir haftalik qilib. Uyg'ilaringga yetib qo'y, bemorlar yiyursin. Masliga o'xshab minnat qilmayman. O, siz bir bozorlik qilmay ekanda. O'z ozib yozib bir bozorlik qilibsiz. Menga qara. Namuncha meni yerga urding, ha? Nima? Sen meni topish tutishimga shubha qilyapsanmi? Menchi, ish ko'zini biladigan odamman. Bilaman, bilaman. Qanaqa ish ko'zini biladigan odamsiz? Ish ko'zini bilganingizda mana uysiz qoldik. Ichki yo'q bo'lib o'tiribsiz uyimda. Bor, uxlagin, xo'p.
Başımı qotirmagin. Asabim buzasan, charchab keldim men. Undan ko'ra bu narsa tayyorla. Ha, bo'pti, bolalar kimlarni almashtirishim kerak. Muncha kech qolding. Qayerda yuribsan? Hujjatlarimni hammasini tugatib qo'ya qolay degandim. O'zingizni birinchi ish kuningiz qanaqa o'tdi? Nima bo'ldi? Kayfiyatingiz yo'q, tinchlikmi? Nima bu? Haligi qayerdan olding? Erkin aka, Nargiz kimdan olding deb so'rayapman. Jasur akam bergandilar. Nima? Men seni kamchiligingni to'ldira olmayapmanmi? Yo'q, nimaga unaqa deysiz? Chin ko'ngildan to'yga kelolmaganlari uchun berdim. Nargiz, men senga necha marta aytganman? Oxirgi marta aytaman. Pul kerak bo'lsa mendan so'ra. Men o'zim topib beraman. Erkin aka, hadeb sizdan pul so'rashga xijolat bo'lgandim. So'ra qancha kerak bo'lsa. Qayerdan bo'lsa ham topib beraman. Ishlamayotgan bo'lsam ham topib beraman. Seni uchun hatto o'g'irlik qilib bo'lsa ham topib beraman, lekin uyingdagilardan so'ramagin mana bunday sharmanda qilib. Xo'p bo'ladi, Erkin aka, qizishmang. Boshqa bunaqa ishlar bo'lmaydi. Nargiz, senga baqirish menga ham yoqmaydi. Nechinchi marta aytyapman? Olma, kerak bo'lsa men o'zim topib beraman. Nech pul desang topib beraman, lekin uyingdagilardan so'ramagin. Xo'p. Xo'p. Baqirganim uchun uzr. Erkin aka, hali ham xafamisiz? Bo'ldi endi, boshqa uydagilardan pul olmayman dedim-ku. Hammasi yaxshi. Yo, yaxshi emas. Qachongacha qovog'ingizni solib yurasiz? Uydagilar pul berishgan bo'lsa, buni nimasi yomon? Bilaman, erkak kishisiz, g'ururingiz bor. Lekin bo'ldi-da endi. Endi bir o'ylab bo'lsa. Endi kerak bo'lganda g'urur sal chetga surib turish kerak. Kelajakni o'ylash kerak-ku. Odamlar nima deydi deb yashash kerak emas. Agar siz ham singlingiz yoki opangiz bo'lganda siz ham ularga yordam bergan bo'lardingiz-ku. Buni nima yomon joyi bor? Axir buni jigar deb qo'yibdi. Menga ham so'z tutmay Erkin aka. Mana qo'lma kelganini qilyapman. Kelajagimiz uchun xuddi sizga o'xshab men ham harakat qilyapman. Kelajagimizda farzandlarimiz yaxshi o'qisin, yaxshi yeb ichsin deb harakat qilyapman. Siz ham ishlaringiz yaxshi bo'lib ketishiga ishonaman. Lekin keling, hozir hech bo'lmasa shu g'ururingizni sal chetga surib turing. Undan ko'ra shunaqa tanishlardan foydalanib sal yaxshiroq ishga joylashing. Axir qachongacha o'z o'rningizni topolmasdan yurmoqchisiz? Nima? Oila qurganimizga hali yarim yil bo'lmasdan charchadingmi? Yo'q, men bunaqa demoqchi emasman. Men qiyinchiliklardan charchamadim. Men sizni qul arzimagan narsadan xafa bo'lib qolishdan charchadim. Nima, menga zarilmi? Uydagilardan pul olish yoki kimnidir qo'lida ishlash, nima menga yoqadimi? Bo'lmasam yoki tayyor dadam, akamlardan yordam so'rasam, meni boshida ko'tarishadi. Xohlagan biznesimni ochib berishadi. Lekin men sizga og'ir botmasin deb bu ishlarni qilganim yo'q. Siz shunday ham nuqul nimadandir xafasiz. Norozisiz. Men ham ishlaringiz yaxshi bo'lib ketishini xohlayman. Uyda o'tirib shirin ovqatlar pishirishni xohlayman. Restoranga yoki biron bir chet davlatga borib dam olishni xohlayman. Uni olib bering, buni olib bering deyishni xohlayman men ham. Lekin sizni shu g'ururingiz deb oilam oldida tilim qisiq, tilingiz qisiq bo'lmasin deb ishlashga majburman. Hech bo'lmasa, kulib yuring iltimos.
Sizden başka hiç yerse soruyorum yok. Çınarlı. Ne maç Çınarlı? Şu bugün oku. İşten boşuysan. Ertadan uyda oturasın. Men sen aytgan hamma narsani oberaman. Aytgan, xohlagan davlatingga sayohatga oboraman. Yana boshlandi. Yana boshladingizmi? Men bu gaplarni sizga menga ochiq qiling deb gapirganim yo'q. Shunchaki meni tushuning deb gapirdim. Men senga ochiq gapirmayapman. Jiddiy aytyapman. Bo'ldi, ishim bor, xudo xohlasa. Asta-sekin ko'tarilaman. Hozir sen bilan gaplashishga vaqtim yo'q. Erkin aka, ishdan bo'shaysan dedim. Shu bugunoq ariza yozib kelgin. Oilasini yavlolmagan odam butun boshli filmani ishini ham avara olmaydi, tushundingmi? Ey, nimaga ko'tarmayapti bu, a? Menga o'g'limni top bering. Menga sizga kerak edi. Menga himoyam kerak. Kelin tayyormi o'zi? Nima? Kelin? Qanaqa kelin? Mojidaxon, hazillashyapsizmi? Oyi, o'zingizni qo'lga oling. O'chir ovozingni. Hammasi seri deb bo'ldi. Befarosat Temurga tekkanda shuncha voqea bo'lmagan bo'lardi. Mojida to'yni men qildim. Bo'ldi, qil. Nima? To'y bo'lgan uyga ham o'xshamaydi. Jimjit hamma yer yutgan hammasini. Olib aytdi, odamlar, odamlar deb balandorga osilding. Mana, mana ahvol. Xudo jazoladimi? Hammamiz sharmanda bo'ldik. O'tirlaring. To'y bo'ladi. Tushunmadim. Qanaqasiga? Oy. Ko'p yashang. Qo'sha qari baxtli bo'linglar. Sen farzand bo'ling.